Yanoqlar tagidan mana bunaqa to'g'ri chiziq yuzingizni tushiradi. Quloq ostidagi mana bunaqa chiziq ko'taradi. Mana bunaqa chiziq qaritadi. Ko'zingizni tepasidagi chiziq ko'taradi. Mana bu joyimizga chizgan chizig'imiz yuzimizni osiltiradi. Mana bu yerdan chizilgan chiziq yuzimizni ozaytiradi. Mana bunaqa румяна tushiradi. Bunaqa румяна ko'taradi. Mana bunaqa konsiler ajinni ko'rsatib beradi. Mana bunday surtgan konsiler yuzingizni ko'tarib beradi. Agar buni спонж bilan pastga qarab растушёвка qilsangiz, yuzingizni osiltirib qo'yasiz.